O'rtoqlar, man Bekoboddaman. Shu sovuqda заправка da bitta akamiz ishlayaptilar. Eng katta orzungiz nima? Eng katta orzum o'g'lim tuzalib ketishi. U ukamiz 8 oydan beri reanimatsiyada yotibdi. Aka, Alloh izni bilan pullarimiz 120 million so'mdan oshdi. Mana shu akamni farzandi Abbosxon tuzalib ketish uchun men o'zimni shaxsiy avtomobilimni sotib, Alloh uchun ertadan пешком yurishga roziman. O'rtoqlar, mani bu qarorimdan yaqinlarim qaytarmoqchi bo'lishdi. Sababi Abbosxon ham, dadasi ham menga hech kim emas. O'rtoqlar, Alloh uchun ushbu mashinamiz sotildi. Sotilgan mashinamizni puli mana bu kartalarimizga yig'ilgan pullar. O'rtoqlar, bir haftadan beri Istanbuldamiz. Assalomu alaykum. Bilasizlar, Abbosxonni operatsiya qildirishga olib kelganmiz va ertaga operatsiya, o'rtoqlar. Doktorlar boshida bizga ogohlantirgandi. Abbosxonni operatsiya qilish mumkin emas. Yangi qo'ygan почка miz ham отказ qiladi, yashab ketmaydi degandi. Lekin biz Allohga ishonishda davom etdik. Biz birgalikda uddaladik. Allohga oson ekan. Voy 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 voy. O'rtoqlar, mana ko'rib turibsizlar, Abbosxonni hozirgina Istanbuldan kutib oldik. Soppa sog'. Sababchi bo'lganlarga, duo qilganlarga katta rahmat. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Alhamdulillah, birgalikda bitta bolani yashab ketishida sababchi bo'ldik. Boringlarga shukr. Sog' bo'linglar, videoga bitta laykchani bosib qo'yasizlar.